qabrga kirganda Alloh subhanahu va taolo ikkita farishtani jo'natadi. Munkar va nakir. Ular o'sha vafot etgan odamni o'tkazib qo'yishib savol-javob qilishadi. Biz ko'rib turgan qabrning ichida bo'lmaydi. Lekin barzah olamida xuddi shunaqa qabr holatida savol-javob bo'ladi. Shaklini bilmaymiz, lekin Rasulullohdan kelgan hadis shu. O'tkazib qo'yib, jon unga qaytib kiradi, savol-javob qiladi farishtalar. O'shanda man robbuk deydi. Robbing kim? Siz Robbim Alloh desangiz, birinchi imtihondan o'tdingiz. Va ma dinuk deydi. Dining nima deb so'raydi. Dinim islom desangiz, ikkinchi savoldan o'tasiz. Uchinchisida bu kishini taniysanmi deydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning suratlarini ko'rsatadi. O'sha ko'rgan paytingizda siz dunyoda sunnatlarga amal qilib, Rasulullohni yaxshi ko'rib, u kishini tavsiyalariga labbay deb yashagan bo'lsangiz taniysiz. Taniysiz va o'sha zahoti ha bu kishi Muhammad alayhissalatu vassalom bizga risolat olib kelganlar, oxirigacha yetkazganlar, biz bu kishiga iymon keltirganmiz deysiz. Shu bilan qutuldingiz. Najot. Qabringiz jannat bog'chalaridan bir bog'chaga aylantiriladi. Qiyomat bo'lguncha zerikmasdan yotasiz.